Assalomu alaykum. Bugun biz sizga inson ekologiyasi mavzusidagi leksiyamizni e'tiboringizga havola qilamiz. Marhamat. Inson ekologiyasi bu fan. Ushbu inson ekologiyasi fani antropoekologik sistemalarning kelib chiqishi, yashashi va rivojlanish qonuniyatlarini o'rganadi. Antropoekologik sistemalar bu muhit bilan dinamik muvozanatda bo'lgan va shu munosabat orqali o'z ehtiyojlarini qondiradigan odamlar jamoasidir. Antropoekologik sistemalarning tabiiy ekosistemalardan asosiy farqi uning tarkibida insonlar jamoalarining mavjudligi hisoblanadi. Ma'lum hududda yashaydigan odamlar jamoasining faolligi uning atrof muhitga ko'rsatadigan ta'sir darajasi bilan aniqlanadi. Rivojlanayotgan jamoa aholi sonining ortib borishi bilan birga oziq mahsulotlariga xomashyoga, suv resurslariga, chiqindilarni joylashtirishga ehtiyojlari ham ortib boradi. Bu esa o'z navbatida muhit ta'siriga, ya'ni tashqi muhitga insonning ta'sirini kuchaytiradi. Biologik, biotik va abiotik omillardan foydalanishni jadallashtiradi. Sog'liqni saqlash choralarining yaxshi yo'lga qo'yilishi, tibbiyot fanining qo'lga kiritgan yutuqlari, insonlarning o'rtacha umr ko'rish muddatining uzayishi, bolalar o'limining kamayishi natijasida sayyoramizda aholi sonining jadal o'sib bormoqda, ya'ni demografik o'sish kuzatilmoqda. Xususan, 1999-yilda aholi soni 6 milliardga yetdi. 20. asrning o'zida aholi soni 4.4 milliardga ko'paygan. Faqat 12 yilning o'zidayoq aholi soni 1 milliardga ortdi. Vaholanki, 19. asrda aholi soni faqat 0.6 milliardga ortgan edi. Aholi sonining tez o'sishi uning muhitga antropogen ta'sirini yanada kuchaytiradi. Aholi zichligi juda katta bo'lgan mamlakatlarda aholi soni o'sishini cheklash, oilani rejalashtirish choralari amalga oshirilmoqda. Masalan, Xitoy, Hindiston bunga misol bo'la oladi. Xitoyda bitta oila, bitta farzand davlat dasturi tatbiq qilib kelinmoqda. Demografik jarayon bu inson yashab turgan muhitda uning tashqi muhitga bo'lgan ta'sirini ortib borishi bilan izohlanadi. Odamlarning ekologik omil sifatida o'ziga xosligi uning tabiatga ta'sirining ongli, maqsadga muvofiq ravishda va kuchli bo'lishi hisoblanadi. Har qanday biologik tur cheklangan energetik resursga ega. Shuning uchun uning tabiatga ta'sir etish imkoniyati cheklangan. Lekin odam o'zining ongli faoliyati jarayonida juda kuchli energiya manbalarini, yadro, termoyadro reaksiyalarini yaratdi. Natijada insonning imkoniyatlari juda kengaydi. U sayyoraning har qanday ekologik bo'shliqlarni egallay olish qudratiga ega hisoblanadi. Inson uchun tashqi muhitning asosiy omillaridan biri ovqatdir. Ovqat tufayli organizmda sarflanadigan energiya o'rni to'ldiriladi. Plastik almashinuv yuzaga keladi. Inson bir kecha kunduzda kamida 2,5 ming kilokaloriya energiya olishi zarur. Bu energiya asosan uglevod
Yo, oqsil kabi biomolekulalar hisobiga to'ldiriladi. Yengil hazm bo'ladigan hayvon, qush, baliq mahsulotlari oqsilning asosiy manbalaridir. Ovqat sifatli va kaloriyaga boy bo'lishi, unda oqsil, yog', uglevodlardan tashqari vitaminlar, ayniqsa organizmda sintezlanmaydigan vitaminlar yetarli bo'lishi maqsadga muvofiq. Organizm uchun fermentlarni faollashtiruvchi oqsillar va biologik faol moddalarning tarkibiy qismiga kiruvchi mineral moddalar ham zarur. Natriy, kaliy, kalsiy, magniy, uglerod, oltingugurt, fosfor elementlar va boshqalar. To'yib ovqat yemaslik yoki uning tarkibida zarur moddalarning yetishmasligi odamlarda har xil funksiyalarni buzilishiga olib keladi. Organizm kasallik holatini boshdan kechirishi mumkin. Masalan, ovqat tarkibida oqsil va vitaminning yetishmasligi o'sish va rivojlanishning susayishiga sabab bo'ladi. Okeanlardan uzoqlashgan kontinental hududlarda, xususan Markaziy Osiyoda, tashqi muhitda ovqat tarkibida yod yetishmaydi. Natijada, qalqonsimon bezning faoliyati gipofunksiyaga uchraydi. Bunday buzilishlarning oldini olish uchun osh tuzining tarkibiga albatta yod qo'shilishi lozim. Yodlangan osh tuzini iste'mol qilish maqsadga muvofiq. Endi adaptiv tip haqida gaplashamiz. Tabiiy va sun'iy muhit omillari insonga doimo ta'sir ko'rsatadi. Sayyoraning turli joylarida har xil tabiiy omillarning ta'siri ostida insoniyat rivojlanishining tarixi davomida yer kurrasi aholisining ekologik ixtisoslashuvi, ya'ni adaptiv tip yuzaga kelgan. Bitta adaptiv tip, tropik adaptiv tipi. Issiq va nam iqlim, oziq ratsionida hayvon oqsili nisbatan kam sharoitda shakllanadi. Ekologik sharoitning xilma-xilligi ham bu tipning shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun ham subtropik va tropik viloyatlarda yashovchi aholi irqiy, etnik jihatdan xilma-xil guruhlarga kiradi. Tropik adaptiv tipiga mansub odamlar negroid irqiga mansub bo'lib, ularning xarakteri belgilari quyidagilar. Tanasi uzunchoq bo'ladi. Mushak massasi kam bo'ladi. Oyoq qo'llari uzun bo'ladi. Ko'krak qafasi tor, ter bezlari ko'p bo'ladi. Demak, bu tropik adaptiv tipiga mansub bo'lgan odamning belgilari hisoblanadi. Arktik adaptiv tipi. Sovuq iqlim va ko'proq hayvon mahsulotlari bilan oziqlanish sharoitida shakllanadi. Arktika xalqlari orasida ham o'simlik tarkibidagi C vitaminini kam iste'mol qilishga moslashish mavjud. Arktik adaptiv tipining xarakterli belgilariga tana suyak va muskullar sistemasining miqdori, balandligi, qonda oqsil va yog'larning ko'p bo'lishi va boshqalar kiradi. Ushbu arktik adaptiv tipida energiya almashinuvi kuchli bo'ladi. Termoregulyatsiyaning yaxshi rivojlanganligi xarakterli hisoblanadi. Yana bitta adaptiv tip, tog' adaptiv tipi. Ushbu adaptiv tipning shakllanishida asosiy ahamiyatga ega bo'lgan ekologik omil gipoksiya, ya'ni havoning tarkibida kislorodning miqdori kamligi hodisasi hisoblanadi. Baland tog'da yashovchi aholi uning qanday irqqa kirishidan qat'iy nazar modda almashinuvi jadal, ko'krak qafasi keng, qonida eritrotsitlar ko'p bo'lishi kuzatiladi. Markaziy Osiyo aholisi orasida tog' adaptiviga mansub populyatsiyalar ham bor. Xususan, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikiston davlatlarida ushbu adaptiv tipga mansub insonlar uchraydi. Yana bitta adaptiv tip. Sahro, yarim sahro, cho'l adaptiv tipi. Quyosh nurlanishi kuchli, issiq, quruq, o'ta kontinental iqlim sharoitida shakllanadi. Bu tip uchun issiqlik ko'p ajralishi, teri bezlarining yaxshi rivojlanishi, suvning ko'p iste'mol qilinishi xarakterli belgi hisoblanadi. Markaziy Osiyo hududida yashovchi ko'pchilik aholi ushbu adaptiv tipga mansubdir.
E'tiboringiz uchun rahmat.